Xo'sh, sizni fikringiz? Avval boshlab donolarning donosi gapirsin. Donolar donosi nima deydi? Bizga noma'lum narsalarni hammasini o'rganib bo'lmaydi. Qaysi eksam ma'qul aka. 958 hamma bu yoqda ekib ko'rgan mana shu yerga. Qanchada? Donga bo'lsa 958 yaxshi tushyapti. Hammasini ekib ko'rgan yana. Uzun quloq gap so'zlarga qaraganda, Xitoydan makka urug' kirishi to'xtatilarmish. Shuning uchun urug' oladiganlar zaxiralarini qilib yuboringlar. 958, 1 kilo 800 vakuumligi. LP 06 Pekin 958 qoplisi. Qurg'oqchilikka chidamli 57 navi. 70 kilo makka urug' so'raganlarga 204. Silos yo'nalishida Hunter makka urug'lari sotuvda bor, kelaverasizlar. O'qigin, xo'pmi? Odam bo'lasan. Mana meni aytdi dersan. Xo'pmi?